Assalomu alaykum, qizlarjonlar. Bizga yana mana Dubaydan shunaqa sochga, quloq orqalariga surtsa bo'ladi. Yog'li aromatlarimiz, bunaqa atirlarimiz ham kelgan, 18+ bu ham. Keyin mana bunaqa narsalarimiz ham kelgan, освежитель. Постель larga, pardalarga sepsa bo'ladi bularni ham. Abayalarga ayniqsa. Bunaqalarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mabodo kerak bo'lsa, оптом ga O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, inshaalloh. И mana kashkalarni ham tozasidan keldi. Original abayalarimiz. Bemalol kelib, aloqa nomerlarini qoldiraman, murojaat qilishinglar mumkin.